Har bir nafas olganingda o'pkalaring Allohdan ruxsat so'raydi. Alloh bir marotaba yo'q dedimi? Hattoki harom ish qilayotganingda, hattoki zino qilayotganingda, hattoki uning g'azabini keltirganingda, hattoki sen nohaqlik qilsang ham, o'zingga qarshi, o'zingga zarar qilgan holda, aniq Alloh harom qilgan, Alloh rozi bo'lmaydigan ishni qilganingda, hattoki o'shanda sen harom qilayotganingda, sening yuraging har doimgidek yana Allohdan ruxsat so'raydi. Alloh har doimgidek yana ruxsat beryapti. 10 yil emas, 20 yil emas, 30 yil emas, 40, 50, 60 ham emas. Sen yomonlarning yomoni, rasvolarning rasvosi bo'lsang ham va bir vaqt kelib hayotingda nimadir qalbingga kirdi va sen aytding: "Allohim, yo Rabb." Alloh aytadi: "Ha, mening bandam, nima istaysan?" Sen aytasan: "Allohim, kechir meni." Alloh aytadi: "Men sen gunohlaringni kechiraman."